qiyomat qoyim bo'lishiga dalillar alloh taolo qur'oni karimda qiyomat qoyim bo'lishi haqidagi xabarni turli uslublar ila bayon qilgan bu ulkan haqiqatni siz bilan biz bandalariga anglatish uchun ajoyib ibora va jumlalarni ishga solgan Ularda o'sha kundan ogohlantirish ham unga ishora qilish ham undan qo'rqitish ham uning ulkan dahshatlari vasfi ham va boshqa holatlar ham bor keling o'sha oyat kalimalardan ba'zilari bilan tanishaylik alloh taolo Nisa surasida quyidagilarni aytadi. Allohu la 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 ilaha yajma'annakum ila yawmil qiyamati man asdaq min Allohi Allohdan o'zga ibodatga sazovor zot yo'q u so'zlarni qoyim bo'lishida hech shubha yo'q qiyomat kuni albatta jamlaydir kim allohdan ko'ra rostgo'yroq ya'ni yagona allohning o'zigina bandalarning ibodatiga loyiq zotdir kim allohni ibodatga sazovor yagona zot deb e'tiqod qilsa va hayoti davomida faqat allohning aytganini qilib yashasa uning ko'rsatmasidan chiqmasa tavhidga amal qilgan bo'ladi hamda qiyomat kuni mukofotini oladi kim bunga amal qilmasa jazosini oladi bunga shubha yo'q chunki u sizlarni qoyim bo'lishida hech shubha yo'q qiyomat kuni albatta jamlaydir bu gap chin haqiqat chunki bu gap allohdan kelmoqda kim ollohdan ko'ra rostgo'yroq hech kim alloh taolo naziat surasida quyidagilarni aytadi يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيما أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها إنما أنت منذر من يخشاها كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها قيامت قيامة قشام بولوردب سورة شدر uning zikrini sen qandoq bilarding uning intihoini robbingga xos albatta sen undan qo'rquvchilarga ogohlantiruvchisan xolos uni kergan kunlari xuddi bu dunyoda bir kecha yoki kunduzdan boshqa turmaganga o'xsharlar ya'ni ey payg'ambarim odamlar sendan qiyomat qachon bo'ladi deb so'rarlar ularning bu savoli istehzo uchundir ular sen aytayotgan qiyomating bo'ladigan bo'lsa bo'la qolmaydimi qablida savol bermoqdalar ya'ni qiyomat qachon bo'lishini sen bilmaysan allohning o'zigagina xos bo'lgan narsani san qayoqdan ham bilar eding uning intihosi robbingga xos ya'ni qiyomatning qachon bo'lishini faqat allohning o'zi biladi xolos boshqa hech kim bilmaydi albatta sen u qiyomatdan qo'rquvchilarga ogohlantiruvchisan xolos qachon bo'lish vaqtini belgilab beruvchi emassan senga bu xususda topshirilgan vazifa odamlarni qiyomat bo'lishidan ogohlantirish ularni o'sha kunga tayyorlanishga undash xolos u qiyomatni ko'rgan kunlari xuddi bu dunyoda bir kecha yoki kunduzdan boshqa turmaganga o'xsharlar ya'ni ular bu dunyoda g'ururga ketib yurgan bo'lishlariga qaramay qiyomatning dahshatidan bu kunda kechirgan hayotlari bir kun ham yashamaganga o'xshab tuyuladi